Bismillahirrahmanirrahim. Muzori fe'li majhulining bayoni. Avvalgi darsda biz muzori fe'lining ma'lumini o'tdik. Ya'ni yadribu uradi u bir erkak kishi, ya'ni bajaruvchisi ma'lum, aniq. Ana endi bugungi darsda biz bajaruvchisini yashiramiz. Xuddi moziy fe'lida o'tdik. Ma'lumida doraba urdi bir erkak kishi. Uni majhulini ham o'tdik. Ya'ni moziy fe'lini majhul qilishni istasangiz, oxiridan oldingi harfini kasrali qilasiz, doriba va undan oldingi har bir harakatli harfni zammali qilasiz. Duriba yoki istaxroja, ustuxrija qilamiz dedik-a. Ya'ni ma'lum majhulga aylandi. Ana endi muzori fe'lida ham xuddi shunday. Ma'lumi bor, majhuli bor. Bugungi darsimiz muzori fe'lini ma'lumini majhul qilish qoidasini o'tamiz. Muzori fe'li ma'lumini majhul qilishni istasang, ya'ni aniqdan noaniqqa, ya'ni bajaruvchisini aniqlikdan noaniqlikka o'tishni o'tkazishni xohlasang, deyaptilar. Ey talibi ilm, ya'ni ilmni talabida yurgan zot, deyaptilar. Oxiridan oldingi harfini fathali qilgin, deyaptilar. Masalan, yadribu oxiridan oldingi harf r. Yudrobu mana bu yerda R'ni A qildik. Va muzoriyat, ya'ni alif, nun, to, yo harflarini zammani qilgin. Muzori harflari 4 ta edi. Atayna kalimasida jam bo'lgan alif, nun, t, y 4 ta harf edi. Ana shu muzoriyat harfini 4 tasini zammali qilgin, deyaptilar. Mana yudrobu. Ha? Masalan, yana nima bor edi? Men uraman nima edi? Darro aytinglarchi, nima bo'ladi? Ribu bo'ladi. To'g'rimi? Ald ribu bo'ladi. Ha? Buni qanday? Masalan, men uraman, men urilaman demoqchi bo'lsa nima qilaman? Oxiridan oldingi harfni nima qilaman? Fathali qilaman. Adorobu bo'ladi. Va muzoriyat harfi bu yerda nima? Alif mana. Shu nima bo'ladi? Udorobu bo'ladi. Ha? Yoki nadribu biz uramiz. Nadrobu ke nudrobu bo'ladi. Demak, aytayaptilarki, muzori fe'lini ma'lumdan majhulga o'tkazishni istasangiz, deyaptilar. Oxiridan, ya'ni muzori fe'lini oxiridan oldingi harfni fathali qilasiz. Muzoriyat harfi bo'lgan 4 ta harfni hammasini zammali qilasiz, deyaptilar. Xo'p, muzori fe'li majhulining ham 14 sig'asi bor. Moziy fe'lini ma'lumi ham majhuli va muzori fe'lini ham ma'lumida 14 sig'a bor edi, majhulida ham 14 sig'a bor. Qani, bu yerda jadvalni tayyor qilib qo'yibmanmi men? Mana tayyor qilib qo'yibman. Xo'p, mana hozir. Xo'p, boshqa rangga o'tkazib oldim, ko'zini olmaydi. Xo'p. Sulosiy mujarrad 1-bobi fa'li yaf'aluning sahihiy misol mana. Fa'li yaf'alu, ya'ni sulosiy mujarrad 6-si bobi bor edi. Biz 1-bobini o'tayotgan edik mana. Doraba moziy fe'lini o'tdik. Ma'lumini majhulini. Muzori fe'lini ma'lumini o'tdik. Yana endi biz muzori fe'lini majhulni o'tamiz, 14 sig'asi bor, deyaptilar. Muallif mana jadval turibdi. Xo'p, nima deyaptilar muallif? Xo'p, ya'ni muzori fe'li majhulning ham 14 sig'asi bor mana. 14 ta shakli bor mana. Raqamlarni berib qo'yganman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Xo'p, endi 6-tasi g'oyibga tegishli mana. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mana. G'oyibga, 3-chi shaxsga tegishli. 6-tasi muxotobga tegishli. Mana 1, 2, 3, 4, 5, 6 mana. Muxotobga tegishli, deyaptilar. Va 2-tasi mutakallimga tegishli mana. Udorobu, nudorobu. Ha? Bu yerda muzorat harflari qaysi? Mana bu yerda y, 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 t, t, y, t, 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 t. Bu u bu yerda endi. Mana bu. Hamza, alif. Va n harflari 4 ta muzorat harflari qo'shildi. Bo'ldi. Moziy fe'liga muzorat harflari qo'shilsa, muzori fe'liga aylanadi. Xo'p, g'oyib sig'asining ham 6-tasi muzakkarga tegishli mana. G'oyib sig'asining 6-tasi muzakkarga tegishli va yana 6-tasi muannasga tegishli debdilar. Xo'p, bu yerda g'oyib sig'asining sig'alarining ham 6-tasi muzakkarga tegishli. Bu yerda lekin g'oyib sig'alarning ham 6-tasi muzakkarga tegishli va yana 6-tasi muannasga tegishli debdilar. Muzakkarga tegishli 3-ta g'oyib sig'aning birinchisi. Bu yerda 3-ta bo'lish kerak. Ha? 3-ta bo'lish kerak.
G'oyib sig'alarining ham mana bu g'oyib sig'alarining mana uchtasi muzakkarga tegishli mana va yana uchtasi muannasga tegishli mana. Xo'p, muzakkarga tegishli bo'lgan uchta g'oyib sig'aning birinchisi yudrobu uriladi, u bir er kishi mana. Yudrobu uriladi bir er kishi. Ma'lumi majhulga o'tkazishda illi qo'shamiz, il uradi mana. Uradi yadribu bo'lsa, agar ilni il qo'shimchasini ikkita harfni qo'shsak, uriladi bo'lib majhulga aylanadi. Tushunali? O'zbek tilida ham bor, il qo'shimchasi qo'shiladi. Adashmasam. Hop. U bir er kishi kelasi zamonda siyg'asi vohid, bitta kishi uriladi. G'oyib, mana g'oyibga tegishli uchinchi shaxsga muzori majhul fe'li, muzori fe'lini majhul fe'li. Ikkinchisi yudroba, ya'ni mana bu ikkinchisini aytayaptilar. Ya'ni g'oyibning muzakkarini uchta siyg'asi bor, shu ikkinchisi deyaptilar. Yudroba, ya'ni uriladi u ikki kishi tasniya. Uriladilar ikki er kishi kelasi zamonda siyg'asi tasniya, mana ikkilik, g'oibayn, ya'ni ikkita g'oibayn. G'oyib deylik biz. Hozircha g'oibayn degani ikkita. Ikkita degani. Ya'ni ikkita uchinchi shaxs deganida. G'oyib degani bitta degani g'oibayn. G'oibayni bo'lsa ikkita bo'ladi, g'oibuna bo'lsa ko'pchilik bo'ladi. Xo'p, bizga u muhim emas, asosiysi uchinchi shaxs. G'oyiban muzori fe'li majmuni. Xo'p, uchinchisi yudrobuna, mana aslida yadribuna edi, to'g'rimi? Muzori fe'lini oxiridan oldingi harfi nima? R, to'g'rimi bu yerda? Mana bu qo'shimchalar. Bizga asosiysi kalimaning asli harfi kerak. Muzoriyni o'sha oxiridan oldingi harfi, masalan, R, R ni fathali qildik, muzoriyat harflarini zammali qildik. Mana bundan yasab olamiz birinchisini. Shunda qolgani tushib ketaveradi. Yudrobu yudrobani, yudrobuna qilib. Hop, yudrobuna uriladilar, ular ko'p kishilar, kishilar kelasi zamonda sig'asi jam, mana jam, muzakkar, g'oibin, muzori, majhul fe'li, g'oyib uchinchi shaxs. Ana endi uchtasi muannasga o'tamiz desalar kerak, muannas g'oyibning uch sig'asining birinchisi tudrobu uriladi. Mana buni aytayaptilar. Tudrobu uriladi, u bir ayol kelasi zamonda, hozirgi kelasi zamonda majhul vahid desalar kerak. U bir ayol, kelasi zamon sig'asi vohida, muannas g'oyib, muzori majhul fe'li. Xo'p. Buni ham xuddi shunday yodlaymiz. Masalan, yudrob yudroban, yudrobuni, tudrob tudroban, yudrobna, tudrob tudroban, tudrobuni, tudrobin tudroban, tudrobna, udrobun udrobu qilib yodlaymiz. Birinchidan. Keyin masalan, ustozingizga savol berildilar, uriladilar ular ko'p erkaklar deb o'zbekchasini aytsalar, siz arabchasini yudrobuni deysiz. Keyin batafsil boshdan eta. Silosi mujarrad 1-bobining fa'li yaf'aluni sahihiga misol, ya'ni sahihini o'rganyapmiz hozir. Misol deganda ana u xayolingizga kelmasin. Sahih misol ajvafdagi. Sahihini o'rganyapmiz deyaptilar. Muzori o'tgan zamon fe'li 14 sig'ada suslanadi, majhul g'oyib deysiz, muzakkarga tegishli jam deysiz. Bo'ldi, mana shunday. Davom etiladi. Xo'p, endi tudrobu uriladi u bir ayol, buni o'tdik mana tudrobu. Endi tudrobani ikkinchisi muannas g'oyibining uchta sig'asi bor dedilar. Birinchisini o'tdik, ikkinchisi uriladilar ular ko'p ikki ayol kelasi. Kelasi zamonda sig'asi tasniya muannas g'oyibatayn muzori fe'li majhul. Tudrobu, ya'ni sal tushuntirib oling. Ular uradilar kelasi zamonda, muzori sig'asi tasniya, ya'ni ikkilik shakli deyaptilar mana. Sig'asi tasniya shakli ikkita, ya'ni ikki kishi uriladi. Muannas ayol kishi, g'oibatayn uchinchi shaxs deyaptilar. Muzori majhul fe'li, ya'ni majhul, ya'ni tudrobani uriladi u ikki ayol. Kim tomonidan urilishi majhul, noaniq. Majhul degani noaniq. Yudrobana uriladilar ular ko'p ayollar mana uchinchisi. Yudrobana uriladilar ko'p ayollar kelasi zamonda sig'asi jam, ya'ni shakli ko'plik, ko'p ayollar uriladilar. Muannas g'oyib, ya'ni muannas, ya'ni ayollar uriladilar, muzori fe'li majhul. Muzori majhul fe'li. 6 muxotob sig'alardan muzakkarga oid uchtasi sig'aning birinchisi tudrobu, 6 muxotob deyaptilar mana. 6 muxotob shaklning, ya'ni muzori fe'lining 6 ta shaklining deyaptilar 3ta sig'asining birinchisi, ya'ni 3ta sig'asining birinchisi, ya'ni muzakkarga tegishli bo'lgan 3ta sig'aning birinchisi tudrobu deyaptilar. Urilasan sen bir er kishi kelasi zamonda sig'asi vohid muzakkar muxotob muzori majhul fe'li. Ya'ni kelasi zamon sig'asi bitta kishi sen urilasan,
Muzakkar erkak cinsi ve muhatap ikinci şahs muzari mecbur fiili. İkincisi tudraba yani uğralasızlar sizler iki er kişi. Yani tudraba yani uğralasız siz iki kişi. Kelesi zamanda yani muzari fiili değil. Şu kelesi zamanda Arap dilinde organa verelik. Sigası tasniye ikilik. Muzakkar erkek cinsi yani ikilik. Yani bu yerde ikilik. Yani bu hamas ikilik değişli. Tasniye muzakkar mana muzakkar muhatabayn yani ikinci şahs ikkita tinglovchi muzori majrur fe'li uchinchisi tudrabuna urilasizlar sizlar ko'p er kishilar kelasi zamon sig'asi jami muzakkar muhatabayn muzori majhul fe'li hop kelasi zamon sig'asi ya'ni muzori fe'li deyaptilar jam mana ko'plik urilasizlar sizlar ko'p kishilar jam muzakkar mana erkak jinsi siz erkaklar urilasizlar muhatobin ya'ni uchinchi shaxs muzori majhul fe'li muzori fe'lining majhul fe'li majhul holat ana endi biz muannasga o'tamiz ikkinchi shaxsni muannasini 3 ta sig'asidan birinchisi desalar kerak muannasga oid 3 muhatob sig'aning birinchisi mana tadribina bo'lib endi bu yerda xato bo'lib qoldi qanday bo'lish kerak muzorat harfi zamma bo'lish kerak tudribina bo'lmaydi tud Rabiyine bo'ladi. Yani R'ni tepasida nima bo'lish kerak? Fathi bo'lish kerak. Shuning uchun kitobni ustoz bilan o'qiladi. Ustozsiz kitob o'qilsa, shogird adashib qoladi. Chunki bu tabiiy hol yozilganda, kompyuterga yozilganda xato ketib qoladi. Ya'ni endi ustoz bilgani uchun buni shogirdga to'g'rilab ko'rsatib beradi. Arablarda Tulal Hakim degan tabib o'tgani bilsangizlar kerak u ham she'ri ham bor o'sha Tumal Hakim masalan habbatus al habbatus sauda u degan narsa bor o'sha qora sedana degan o'shani o'sha habbatuda qo'li bilan surkab yuboradi ya'ni b ni nuqtasini tagidagi nuqtani surkab yuborganda ye bo'ladi Al-hayyatu sawda'u qilib qo'yadi. Shunda qora ilon bo'ladi, ya'ni qora sedana o'limdan boshqa barcha narsaga davo deyilgan bo'ladi. Al-habbatu sawda'u, ya'ni endi u bini qo'li bilan surkab yuborgandan keyin al-hayyatu sawda'u bo'lganda qora ilon bo'ladi. Ya'ni endi u kitobni o'zidan surkab yuborib, ustozsiz o'zi tabiblik qilib yurgan bo'ladi. Ana endi al-hayyatu sawda'u, ya'ni qora ilon o'limdan boshqa narsaga, boshqa, ya'ni barcha narsaga davo deb ilonni o'ldiradi, quritadi, bo'lib, masalan, kasallarga beradi, shu bilan kasallarning barchasi o'lib ketadi mana. U tabib ham o'zi ustoz ko'rmasdan kitobni o'zidan o'qigani uchun mana qancha odamga zarar beradi. Ana endi bu din ilmi bo'lgani uchun buni albatta ustoz bilan o'rganish kerak. Ana endi o'sha tabibning yonida ustozi bo'lganda yoki ustozdan borib so'raganda ustoz to'g'rilab qo'yar edi. Sen al-habbatus sauda udagi b ni nuqtasini sen surkab yuborib yig'ib qo'ygansan. Bu aslida b harfi deb ustoz to'g'rilab qo'yar edi. Xullas shu. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, har bir ilmni, ayniqsa din ilmlarini ma'lum bo'lgan ustozdan o'rganish kerak. Xo'p, tudrobina urilasan sen bir ayol. Mana bu yerda mana tudrobina urilasan sen bir ayol. Mana muhatob 3-2 shaxs muannas birlik. Sen bir ayol kelasi zamon sig'asi vahida, ya'ni bitta sen urilasan ayol demoqchilar. Muannas, ya'ni ayol kishi. Sen urilasan muhatob 2 shaxs tinglovchi. Muzori majhul fe'li. Ikkinchisi mana buni aytayaptilar. Ikkinchisi tudrobani urilasizlar sizlar ikki ayol mana. Mu kelasi zamon sig'asi tasniya. Kelasi zamon deganda muzori fe'lini deylik. Muzori fe'li sig'asi tasniya ikkilik mana ikkita. Sen ikkiving urilasan ikki ayol demoqchilar. Muhatabatayn ya'ni ikkita tinglovchi ayol muzori majhul fe'li ya'ni hozirgi kelasi zamon fe'lining noaniq shakli. Tudrobani mana urilasizlar sizlar ko'p ayollar. Ana shuni aytadilar. Tudrobna urlasizlar sizlar ko'p ayollar. Kelasi zamon sig'asi jam, ya'ni ko'p sizlar urlasizlar ko'p ayollar. Muannas ayollarga tegishli, muhatob ikkinchi shaxs, ya'ni tinglovchi. Muzori majhul fe'li. Mutakallimga oid bo'ldi. Buni hammasini o'tdik. Ana endi mutakallimga o'tamiz. Udorobu. Xo'p, mutakallimga oid ikki sig'aning birinchisi udorobu. Urlaman men bir er kishi yoki bir ayol kelasi zamonda sig'asi mutakallim, vahid muzori fe'li majhul. Sig'asi mutakallim, ya'ni so'zlovchi.
Men urilaman. So'zlayapti-da. Vahid. Bitta o'zim urilaman. Muzori fe'li majhul. Hop, nudrobu urilamiz biz ko'p kishilar yoki ko'p ayollar yoki ko'p ayollar. Mana nudrobu urilamiz bizlar ko'p erlar yoki ayollar. Kelasi zamon sig'asi mutakallim ma'al g'oyir muzori majhul fe'li. Urilamiz biz. Hop, mana muzori fe'li hamana hamza t y n. Atayna kalimasi jam bo'lgan. Ular ayollar keldilar degan. Atayna harflardan biri bilan boshlanishi lozim. Ushbu 4 harf huruful muda mudari'ati deyiladi. Ya'ni muzori harflarini harflari deb nomlanadi. Xo'p, buni yodlab olamiz. Yaxshilab va bu yerda men sizlarga mashq beraman endi. Ya'ni mana bu fe'llarni beraman. Masalan, tushunali bo'ldi, muzori fe'li atayna, ya'ni mozi fe'liga, masalan, doraba. Doraba bo'ldi, urdi degani. Ana shu mozi fe'lining avvaliga mana shu muzorat harflaridan bittasini qo'shsangiz, muzori fe'liga aylanadi. Masalan, doraba yob ribu mana. Doraba urdi, mana bu muzorat harflaridan birini Doraban avvaliga olib keldim. Yadribu harakatlari ham o'zgaradi. Yadribu bo'ldi, uradi bo'ldi. Tushunali? Ya'ni mozi fe'lining avvaliga mana shu 4 harfni olib kelsangiz, muzori harf, ya'ni muzori fe'liga aylanadi. Tushunali? Ana endi men sizlarga fe'l beraman. Masalan, yajlisu. O'tiradi bir erkak kishi. Ana endi siz buni qoidaga binoan majhulga o'tkazasiz va tuslab berasiz. Xuddi shunaqa. Masalan, yajlisu nima deyildi qoidada? Muzorat, ya'ni oxiridan oldingi harfni fathali qilamiz. Shunda nima bo'ladi? Yaj la su bo'ladi. To'g'rimi? Mana buni bunoq qilib qo'y. Hop, mayli. Yaj la su bo'ladi. A va nima dedilar? Muzoriyat harflarini zammali qilamiz. Muzoriyat harflari mana ye. Demak, nima bo'ladi? Yuj la su. Ha, o'tiriladi. Ha? Mana shunaqa yujlas yujlasan yujlasuni tujlas tujlasan yujlasni qilib tuslaymiz ha buni. Keyin yana bitta fe'l beray. Masalan, nasoro. Nasoro yan suru qilaylik, mana yan suru. Yordam beradi bir erkak kishi. Buni nima qilamiz? Oxiridan oldingi harfni fathali qilamiz. Shunda yan soru bo'ladi va muzorat harfini zammali qilamiz. Shunda ya yun soru yordam beriladi bir erkak kishi bo'ladi. Shuni tushlaymiz. Yun soru yun soron yun soruni, tun soru tun soron yun sorni qilib. Xo'p, yana shu to'rtta fe'l beray. Masalan, mana shuni o'zlaringlar qilasizlar. Yana mana ma'nosini bilib olamiz deb birinchi lug'at kitoblaridan yoki telefondagi lug'at dasturlaridan bilib olamizda. Kalimaning asli harfini bilib olishni bilasizlar. Mana bu muzorat harflar. Avvalgi darslarda aytgan bo'lsam kerak, sarf ilmini o'rganganimiz sari biz chetdan qo'shilgan harflarni bilib boramiz deb. To'g'rimi? Mana demak, dorobada asli 3 harf edi. Mana muzorat harflari chetdan qo'shilgan harflar ekan. Bo'ldi. Demak, doraba fa'ala vaznida, yadribu yaf'alu vaznida bo'ladi. Bugungi darsim shundan iborat. Keyingi dars ismi fa'ilni o'tar ekanmiz inshaalloh. Wallohu a'lamu bis-sawab. Ha, uzr, mana buni yodimdan chiqdi. Buni ham tayyorlab qo'ydim, faqat arabchasini mana chiroyliroq qilib yozildi. Mana Silosiy mujarradning 1-bobi fa'ali yaf'aluni sahihi misol muzori o'tgan zamon fe'li 14 sig'ada tushuniladi majhuli mana. Mana shuni chiroyli qilib yozamiz mana. Avvalgi o'tilgan mana jadvalda. Xo'p. Bugungi darsim shundan iborat.